ichimdan o'tganin o'zim bilyapman. Jon bolam, kechirgin, yoshsan bilaman. Tirikchilik yuki tushdi boshingga. Ishonsang har soat duo qilaman. Ming marta moralab kirib qoshingga. Uch alpim, siz borsiz yashab yuribman. Uncha muncha g'amga parvo qilmayman. Sizlar madorimsiz, dadil turibman. Sizlarga suyanib qayg'u bilmayman. So'zlarim eshitib yig'lar yuragim. Ranjitgan kunimga bo'laman mulzam. Onajon, siz axir mening keragim. Qaniydi yelkamda opichlab yursam. Hozir uzoqdaman, yuribman omon. Hali sizni o'zim xursand qilaman. Mehringiz qumsadim, sog'indim. Likey.